Dadajon, bugun ishdan vaqtiroq kelasizmi? Ha, ona qizim, albatta kelaman. Mayli. Nima deylamoqdasiz? Boshlangan kun xayrli bo'lsin va bizni yo'llarda tinglab ketayotgan yurtdoshlarimizni yo'llari bexatar bo'lsin deb qolamiz. Vatan ostonadan boshlanar derlar. Vatanni asramoq chin saodatdir. Vatan bu ota-onam, aziz farzandlar, tillolarga alishmas, aziz sarhaddir. Axir sizga tushuntirgandim shekilli. Buni umuman iloji yo'q. Axir hamma narsaning iloji bor, o'rtoq nachalnik. Dadajon, bugun ishdan vaqtiroq kelasizmi? To'xtang. Sizga tushuntirgandim shekilli. Buni umuman iloji yo'q. Axir hamma narsaning iloji bor, o'rtoq nachalnik. Dadajon, bugun ishdan vaqtiroq kelasizmi? Mana harom pullaringni olib qo'y. Men oilamni sotmayman. Axir ol. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman.